Qonunlar nima uchun kerak? Insonlarga qulaylik yaratish, ularning haq-huquqlari hamda manfaatlarini himoya qilish uchun. Shunday ekan, har bir inson qonunlarni mukammal tarzda o'rganib borishi va ularga amal qilishi lozim. Ana shundagina turli tarzdagi tushunmovchiliklar yuzaga kelmaydi. Toshkent viloyatida istiqomat qiluvchi fuqaro O'rozqul Sarkaboyev Ichki ishlar bosh boshqarmasiga murojaat qilib, o'zining nomida bo'lgan avtomashinani sotib yuborganligini, ammo o'sha mashinaning tezlik talablarini buzganligi haqida jarima qarorlari uyiga kelayotganligini bildirdi. Xodimlar tomonidan o'tkazilgan surishtiruv ishlari natijasida fuqaro oldi-sotdi ishlarini qonuniy tarzda notarial idoralar orqali amalga oshirmasdan avtomashinani berib yuborganligi ma'lum bo'ldi. Men Sarkaboyev O'rozqul 2021 yili 3 avgustda 10S176CA va 2106 mashinasini Umira Guzelaga sotdim. Ustadan chiqqandan keyin notariusga boramiz deb va'da berdi. Keyin qayta-qayta ularga murojaat qildim. Men bilan notariusga borishni xohlamadi. Keyin ular boshqa odamga sotib olibdi mashinani. Davron degan ismli yigitga. Davron Bekmurod degan yigitga sotib olgan. Bekmurod Bahodir degan odamga sotgan. Bahodir Zahiriddin degan yigitga sotgan. Zahiriddin Tarkent tumanida Zarkent qishlog'ida Hayot deganga sotgan. Hayot Said Islomga sotgan. Toshkent tumani Qasamboyda. Men jarimani may oyida bildim. Toshkent viloyat ichki ishlar xodimlari mashinani topishdi. Uni so'yib yo'q qilgan ekan. Nomerni har xil mashinaga qo'yib radarga tushgan. 100 bitta radar keldi. 51 million 900 ming so'm. Ko'rib turibsizki, noqonuniy oldi-sotdi qilingan avtomobil qo'lma-qo'l bo'lib yana o'shanday noqonuniy tarzda sotilavergan. Bu arada u eskirib, yaroqsiz holga ham kelib qolgan. Shundan so'ng uni olgan oxirgi odam ehtiyot qismi uchun avtomobillarni bo'laklab sotadigan ustalarga sotgan. Ammo avtomobilga tegishli bo'lgan davlat raqam belgisini o'zida olib qolgan. Bu davlat raqam belgisini butunlay boshqa transport vositalariga taqib, yana bir qonunbuzarlikni sodir etgan. Bu arada avtomobil yo'llariga o'rnatilgan tezlik o'lchash moslamalari uning qoida buzarligini tasvir tushiravergan va jarimalar miqdori 50 millionga yetib borgan. Fuqaroning murojaatidan so'ng yo'l harakati xavfsizligi xodimlari tomonidan qidiruv ishlari amalga oshirildi va avtomobilni sotib olgan oxirgi fuqaro aniqlandi. Adam bilan ukam shu Zarkentdan sotib olishgan ekan mashinani. Qachon? Hayot degan odamni dekabr oylarida 2022 yil paytlarida u mashinani nomerini adam olib shu mashina boshqa mashinalar 08-06 taqib o'sha radarlarga tushib, anaq qonunni buzib qo'ygan ekanlar. Mashina o'zi aslida shu nosoz bo'lganligi uchun, shu uydagilar shu dokumentdan qila olishmaganligi uchun may oylarida mashinani qassobga topshirib yuborishgan ekan. Adam endi ikkinchi guruh nogironligi bo'lganlar uchun men hozir ularga gapirolmayman. Bilib-bilmay qilgan bo'lsalar kechirishingizni so'rayman. Shu nomeri bor, adam bilan birga olib keldi. Qilgan ishimizdan afsusdamiz. Mana o'ylamasdan qo'yilgan birgina qadam qancha ovoragarchiliklarni, qanchadan qancha qoida buzarligi, jinoiy harakatlarni keltirib chiqardi. Ha, qonunlarni buzganlar albatta jazoga tortiladi. Bu holat bo'yicha ham tegishli tartibda tergov harakatlari olib borilib, qonuniy choralar ko'riladi.